Assalomu alaykum ahli YouTube, hurmatli obunachilar. Bugungi videomiz Akfa Plus narxlari haqida bo'ladi. Shular haqida ochiq-oydin yoritib berishga harakat qilamiz. Videoga like bosib, kanalga yangi bo'lsa, obuna bo'lib qo'yasizlar. Bir boshdan narxlari, razmerlarini aytib o'tib ketamiz. Manzil Farg'ona viloyati, Bog'dod tumani, Mustdan tushganda 6 arka karab yurganda Mahdi domda oldidan. Birinchisi mana Karishnevi Akfa Plus 120 ga 150 razmeri, eniga 120, balandligi 1.5. Narxi 780 ming ekan. Telefon nomerlarini sarlavhada qoldiramiz, bemalol murojaat qilishlar mumkin. Ana bu oq Akfa Plus'imiz. Mana oynaklari. İki qavat oynak. Razmeri 140 ga 170. Narxi 700 ming so'm. Bunisi mana 3ta oynalisi 150 ga 170. Narxi 760 ming so'm. Mana bu hammasini oynasi 2 qavat Akfa Plus. Bunisini narxi mana 110 ga 140 540 ming so'm. Dostavkalar bor, kelishilgan narxda. Kelasiz, ko'rasiz, olib ketaverasiz. Mana bu narsa razmeri 1 ga 140 540 ming ekan bu. İki bir xilagan. Mana iki qanotlilar bir tomon ochiladi. 90 ga 1.5 balandligi 540 ming ekan bu ham. Bunisi 1 ga 1 metrga eni. Eni 1 metr. Eni 1 metr, balandligi 1.5, 540 ming so'm. Videoga like bosib, kanalga yangilar bo'lsa obuna bo'lib qo'yasizlar. Kanal rivoji uchun. Mana bu Akfa Plus'imiz 110 ga 1.5 540 ming ekan bu ham. Baş 91 metr, 110liklar va bir xil ekan razmeri. Balandligi narxi ham bir xil ekan. Mana 120 ga 170 Akfa Plus'imiz narxi 620 ming ekan. Mana eslatib o'tamiz, hurmatli obunachilar. Manzil Farg'ona viloyati, Bog'dod tumani. Mustdan tushganda 6 arqa qarab yurganda yoki 6 arqadan kelganda o'ng tarafda. 1 ga 160 balandligi 540 ming so'm bu ham. 90 ga 160. 540 ming. 120 ga 170. Oynasi 2 qavat 610 ming so'm ekan. Bir yüz otuz ga bir yüz qirq ming. Bular narxi. Bunimizni narxi 540 ming. Bu ham shunaqa ekan. 120ligi ham shunaqa ekan narxi. 2 metrga yana 2 metr. Balandligi 1.5. 1 million 150 ming ekan. İkta oşli ochiladigan qanoti bor ekan. Hurmatli obunachilar, bemalol telefon qilishlar mumkin. 170 ga 170 mana 850 ming ekan. Hurmatli obunachilar, like bosib qo'llab-quvvatlab turamiz. 140 ga 90. Bir yüz 60 ga 140. Balandligi 160, eniga 140. 650 ming ekan. Bunisi 130 ga 1.5. 650 ming ekan bu ham.
Sen bir yarım ya bir yarım. 650 mi? Eşiklerim var. Ki bir yemeğe harit kılıçlar mümkün. Sağ olasılar, selamat olasılar.